Assalomu alaykum qadrli YouTube ixlosmandlari. Mana bu mening bugun yozgan kodim, 3-yozgan kodim bo'ldi. Men bugun tosh qaychi qog'oz o'yinini yaratdim. Keling buni birgalikda sinab ko'ramiz. Xo'sh. Qaychi. Qazingiz demoqda. Yana bir keling sinab ko'ramiz. Tosh. Durang demoqda. Qazingiz demoqda. Siz ham bu kodni uy sharoitida yozib ko'rib tekshirishlaringiz mumkin. Bizga obuna bo'ling, bizning kanalimiz Teacher Uz. Xayr, salomat bo'ling.